Kuzlarını yumin, kalpler kuzga aylansın. Şırın söz barıp, hasta dilge caylansın. Kuzlarını yumin, kalpler kuzga aylansın. Şırın söz barıp, hasta dilge caylansın. Armağan indi, arzu bulmakha çağlansın. Armağan indi, arzu bulmakha çağlansın. Derdini dinlen yakşılar, yanımda bulin yakşılar. Derdini dinlen yakşılar, yanımda bulin yakşılar. Toshkent Markaziy Osiyodagi eng chiroyli shaharlardan biri. Azaldan Toshkentni non shahri deb atashadi. Bu yigitcha javohir. Yonidagi esa hayotning achchiq sinovlariga bardosh berib, katta tashvishlarni o'zining nozik yelkasida ko'tarib yurgan onasi Barno. Bu shahar hayotda o'z o'rnimni topishda yordam berdi. Taqdir sinovlaridan ham aynan mana shu shaharda o'tdim. Hayotda yordamga muhtoj insonlar ko'pligini va ular doim umid bilan yashayotganini ko'rib, mening ham umid bilan yashashga shijoatim oshadi. Men Bahodir Abdumo'minov. Bu esa meni hayotimdagi voqealar jamlanmasi.
Voy tövbe kıldım, tövbe kıldım. Kelin degan ham shunaqa mas'uliyatsiz bo'ladim, ha? Qo'shnilarni oldida kim degan odam bo'ldim? Nima gap? Voy tövbe kıldım, tövbe kıldım. Qarang, na padizus piradi, na urozg'on ishlarini qo'ylatadi. Men kelin bo'lganimda 4-chi qavatdan 1-chi qavatgacha supurib, tozalab, zinalarni yarqiratib artib chiqardim. Qo'shnilar hammasi mamnun bo'lardi. Hozir senga nima xalat qilyapti? Hozir ham yo'q, kelin bo'lishing shartmi? Keyin biz 4-chi qavatda emas, hovlida yashaganmiz. O'zingni uying bilan aralashtirma. Shuning uchun ortiqcha gap-so'zlarni yig'ishtir. Shunaqada? Kelinni nimaga oldim bo'lmasa? O'zingiz sochilikka bordingiz, o'zingiz qaror chiqardingiz. Mana endi yana yonini olyapsiz. Foydasiz gaplardan ko'ra foydali ish yaxshi. Boshqa bu mavzuda men bilan tortishma. Mayli. Yana yonini oling. Yana yerkalating. Bilganinglarni qilinglar. Xudoyim. Uyqchi? Endi turdingmi? Uyqchi emasman. Men allaqachon turganman. Nega unda oyim seni ertalabdan maqtayaptilar? Maqtayaptilar? Rostdanmi? Rostdan? Ha, gapim rost. Kecha meni chaqirib, kelinim juda ham esli xushli. Men uni yaxshi ko'raman. Faqat shu sinovdan o'tkazishga majburman dedilar. Meni ham qaynonam vaqtida meni shunday sinagan dedilar. Ana. Yo'q. Ha? Shungami? Rasmimiz chiroyli chiqqan-a? Chiroyli. Sabrli bo'lgin, juft halolim. Xo'p. Rasmimizni qara. Men chiroyli tushgan ekanman lekin. Bu sinovlar qancha davom etar ekan? Bilmadim. Eng asosiysi sen bu sinovlardan o'tishingga ishonaman. Faqat oyim sal jirkishlari mumkin. Shunga e'tibor qilmasdan kulib muomala qilsang bo'lgani. Hop. Astoydil harakat qilaman. Ana, bu boshqa gap. Bitta kulib qo'yamiz, ha? Tur, nonushta qilamiz endi. Nonushta qildingmi o'zi? Yo'q. Ketdik. Yuring. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Assalomu alaykum. Keringlar. Yaxshi, rahmat. Zo'rku. Qalaysan, yaxshimisan? Sog'ayib qolding. Ha, rahmat. Roziya, o'qishlaring yaxshimi? Jalol, sen-chi? Yaxshi o'qib yuribsanmi? Ha, yaxshi, rahmat. Barnoat o'qib yuribmiz. Barakalla. Faqat javohirsiz futbol komandamizda bitta hujumchi kamdi. Ana, aytdim-ku, hojon. Javohir tezroq tuzalib ketsa, maktabda musobaqada g'olib bo'lardi. Xudo xohlasa. Voy. Yutqizdikmi? Ha. Meni chaqirish kerak edi, do'stim. Bekor qilibsizlar. Sen, do'stim, tezroq tuzalsang, albatta chempion bo'lamiz. To'g'risini aytsam, men ham bu yerda zerikib ketdim.
Doğru mu? Javohir, sen shoshilma. Avval sog'ayib ol. Keyin hammasi o'z o'rniga tushib ketadi. Albatta chempion bo'lasan. Yo'q. Men sog'aysam, astoydil o'qib shifokor bo'laman. Boshqa narsalar muhim emas. Yordamga muhtoj insonlarga yordam beraman. Lekin futbol o'ynab turamiz. O'ynamasam semirib ketaman. Bobom aytdilar, to'g'rimi? To'g'ri o'g'lim, lekin avvalo sog'liq. Tuzalib olgin, keyin albatta o'ynaymiz. To'g'ri. Kelganinglar uchun hammanglarga rahmat. Rahmat katakon. Kelib turgin, Jalol. Ko'rib xursand bo'ldim. Dadasi, o'g'lingizni bir urushib qo'ying. Ha? To'ydan keyin bekorchi bo'lib qolgan. Uyga kech kelyapti. Ha. Shu kelin tushdi-yu, uydan fayzi baraka ketdi-da. E. Menga qara, yaxshi gapga ham, yomon gapga ham farishtalar amin deydi. O'ylamasdan gapirma. To'g'ri gapirsang ham yoqmaysan-a. Xullas, bugun meni choyxonam bor, ulfatlarim bilan. Kechroq kelaman. Unda o'g'lingiz bilan o'zim gaplashaman. Davron bilan o'zim gaplashaman dedim-ku. Uy tinch bo'lsa, fayzi baraka bo'ladi. Ha, xo'p, xo'p. Bo'pti, xo'p. Kelinga qatti gapirib o'tirma tag'in. Ha, xo'p. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xo'p, mayli, yaxshi borib keling. Doimi. E shunaqa ham kiryapdimi odam? Shu mashinada yuviladigan kirmi, a? Oyjon, buni men qo'lda yuvganman. Bilasiz-ku, kiyimlaringizni doim qo'lda yuvaman. E, doim emas. Kelganinga 4 oy bo'ldi. Doim emas. Gap qaytarmasdan xo'p bo'ladi deyishni qachon o'rganasan? E xullas shuncha gapirganim befoyda. Yuvishni bilmasang, yuvishni bilmayman desang bo'ladi-ku. Oyjon, bilaman, bilaman. E, bo'ldi yetar. Bir kamim yuvishni o'rgatishim qoluvdi. Baribir men xolagandek kelib bo'la olmading. Nozigoyimsan. E, men qara. Bundan keyin meni kirimmi yuvma umuman. E. Barno, menga ham ushbu holat yoqmayapti. Lekin sabr eng to'g'ri tanlov. Yana ozgina chidagin. Men oilamiz uchun harakat qilyapman. Lekin yaxshi bo'lish o'rniga kundan-kun ahvol og'irlashyapti. Ha? Xotinchangga dardingni aytib o'tiribsanmi? O'g'limni ayni tushga urinma. Senga uylangan kuni meni qattiq xafa qilgan. Agar oramizga sovuqchilik tushirmoqchi bo'lsang, o'g'limni ikki dunyo kechirmayman. Oyi, biz bu haqda gaplashmayapmiz. E, sen menga tushuntirish berma. Undan ko'ra borib ish qidir. Ikkita uy bekasini boqish niyatim yo'q. Bo'lmasa borib xotining bilan yasha. Oyjon. Bu gaplarni boshqa gapirmang, iltimos sizdan. Yoqmasa, ana katta ko'cha. Borib xotining bilan yasha. Men senga bunaqangi qizga uylangin demagan edim. Tagli, tugli, obro'li xonadondan kelin kerak menga.
Men boshqa qizga uylanmayman. Har narsaning javobi bor. Men ketdim. Davron aka. Ha? Mana ko'rdingmi? Tech oilaga balo olib keldik. Ey yashama gör. Oyjon. Oyjon. Oye. Nega yig'layapsiz? Labbay bolam. Nega xomsiz? Hayol surib qopman o'g'lim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Javohir o'g'lim yaxshimisan? Ha. O'zingni qanday his qilyapsan? Men ancha yaxshiman. Rahmat. Mende o'zgarishlar bo'lyaptimi? Iye, shuncha harakatni kim uchun qilyapmiz? Albatta ta'siri bo'lyapti. Sekin-sekin o'zgarish bo'lyapti. Unday bo'lsa, hovliga chiqib turnik tortilsam bo'ladimi? Yana biroz kuchga to'lsang, albatta ruxsat beraman. Xo'p. Javohir sen yotib turgan, xo'pmi? Barnoxon, mumkinmi sizni? Aha. Men hozir o'g'lim. Labbay. Barnoxon, zudlik bilan yana dorilar kerak. Ularning narxlari ham arzon emas. Lekin tezroq olib kelish kerak. Mayli, menga ro'yxatni bering. Xo'p, men yozib beraman. Xo'p. Javohir, o'g'lim hozir kelaman, xo'p. Oyjon, Labbay bolam. Ketmang, iltimos. Meni tashlab ketmang, iltimos. Tashlab ketmayman, o'g'lim. Bir o'zim qolishdan qo'rqaman oyjon. Ko'zlarni yuming, qalblar ko'zga aylansin. Shirin so'z borib, xasta dilga joylansin. Ko'zlarni yuming, qalblar ko'zga aylansin. Shirin so'z borib, xasta dilga joylansin. Armon indi orzu bulmoqqa chog'lansin. Armon indi orzu bulmoqqa chog'lansin. Dardimni tinglang yaxshilar, yonimda bo'ling yaxshilar. Dardimni tinglang yaxshilar, yonimda bo'ling yaxshilar.